Sigirimiz necha oylik bo'g'oz? 9 oylik bo'g'oz. 10-15 kunda tug'adi. Zoti? Zot qanaqa zot buni? Qirg'iz. Telefon nomerimiz. 93lik. Hop, 837 0500. manzilimiz. Sharqon. Okey. Bunaqa mollardan serobdan xudo xolasa. Ha, ko'p. Obzor Info taqdim etadi. Eng eksklyuziv videolar faqat bizda. Obzor Info. Zero eng yaxshilari hali oldinda. Bo'zak. Qancha bo'ldi tug'ilganiga aka buni? Bir hafta. Necha litr suti bor buni? 30 ta suti bor. Suti bor. Bunimiz-chi? Ha? Puliga 75 million kam boribmiz. Bunimiz? Ha, bu birinchi tug'ish. Bolasi ovoz. Hop. 30 ta suti bor buni ham. Mhm. Bunimiz-chi? Bunisi uchinchi tug'ishga bolasi ovoz. 35 ta suti bor buni. Manzilimiz qayerda? Namangan shaharida. Telefon nomerimiz. 93 912 Hop. 60 08. Aka, Bu gallami? bu-chi? Bu rossiyskiy. Bunimiz Simmental. Bu ha, Simmental. Mollarimiz serobdan xudo xolasa. Ha. Necha pulga yaxshi aka shu mollaringiz? 70 milliondan aka. Zot qanaqa? Simmental aka. Simmental. Necha oylik bo'g'oz bular? 8 oylik. Telefon nomerimiz. 88lik. Hop. 958 20 20. Manzilimiz qayerda? Sharqxon. To'g'risi bunaqa mollarimizdan ko'p a? Bor aka. Necha pulga yaxshi bu ot toychoqni? 2000 dollar aka. 2000 dollar. 2000 dollar. Zotichi? Dancha. Zot Qorabayev. Necha yashar? 1 yashardan o'tdi. Telefon nomeringiz. 90lik. Hop. 90lik 541 84 41. Bo'ldi. Manzil? Moday, Asaka Moday. Hop. No'xatlarimizdan ko'p xudo xolasa. Bor aka. Bo'zachamiz necha kunlik? 5 kunlik juma tug'ilgan. Juma tug'ilgan. Aka, tovuq bozor sen bilmaganingga tovuq bozordan Necha pulga yaxshi aka buni? 30 kam bor. Telefon nomerimiz? Bola ovoz. O'g'lim, 10 litr, 12 litr suti bor. Telefon nomerimizni ayting aka. 99lik Hop. 721 44 17. Bunaqa sigirlarimizdan ko'p xudo xolasa. Bo'ldi aka. Manzilimiz qayerda? Oltinko'l tuman. Oltinko'l tumani. Nima deyman? Yoshinimi? Necha yashar? 7 yashar. Necha pul deyapsiz? 35 million kami bor. Telefon nomerimiz. 90lik. Hop, 584 hop. 1106. To'g'risi bunaqa otlarimizdan ko'p a? Ha, ko'p. Zoti qanaqa buni? Qorabay. Qorabayev, Aka Mustang. Bog'iga javob. Hop. Ko'p aka. Telefon nomerida aytdik a? Ha, ha. Bo'ldimi? Necha pul deyapsiz bu otimizni? 35 million aka. Zoti qanaqa buni? Zotini bilmadim aka. Telefon nomerimiz. 90lik, 93lik ekan. Hop, 600 hop. 57 53. Necha yashar? 7 yashar. To'g'risi bunaqa otlarimizdan ko'p ukam-a? Ha, serob aka. Bo'ldi. Qanaqasidan kerak bo'lsa. Manzil? Manzil Marg'ilon. Marg'ilonli akalarimiz. Otga qiziquvchilarga tashlab qo'yamiz. Qorabayev. Necha pul deyapsiz aka bu otimizni? Pul ekan bu. Necha yashar? 3 3 yashar, bahorga 4 ga o'tadi. Uyog'iga hamma yog'iga javob, ha? Garantiya. Telefon nomerimiz. 93lik. Hop, 856 56 66. Manzil? Andijon Bulovoshi. Bunaqa otlarimizni serob, xudo xolasa aka. Serob aka. Molda 9 litr suti bor. Hop. Zumi Zaynobdan. Manzilimiz qayerda? Nima siz? Manzil, manzil. Manzil O'rta Sharg'onda. Xolasa serobgarchilik bunaqa mollarimizdan, ha? Ha. Nima gap, sota qo'zi? Nechi pulga yaxshi? Nechi pulga yaxshi buni? Buni men 30 million kami bor. 30 million kami bor. Ikkinchi qorin. Bolasi necha oylik? Bolasi 2 oylikdan o'tdi. Boladan tashqari necha litr sut qoladi bunda? 7 ta beryapti. Telefon nomerimiz. Telefon nomerimiz tog'a. 90lik Hop, 842 hop. 97 87. Manzilimiz Manzilimiz Quva. Quva. To'g'ri gap yo'q. Yeyish yuvoshning hamma yo'q o'zi. Ko'pmi bularni? Ha? Ko'pmi? Xudo xolasa tagi mo'l. Bo'ldi aka. O'zbekiston bo'ylab dahshaga bor. Dastlabki qilib beraveramiz, kelish bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, hozir olaman. Assalomu alaykum. Aka, bu mollarimiz qayerniki? Ashlaqniki. Xo'sh. Necha oylik bular? 4 oylikdan bo'ldi. Necha pul deyapsiz mana shu ikkovini? 35 kami bor. Telefon nomeringiz? 91lik. Hop. 881 32 22. Manzilimiz qayerdan? Toshloq Zarkenda. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor aka. Kelavering aka. Assalomu alaykum Obzor Info obunachilari. Bu molimizni necha pul deyapsiz? 8 million deyapmiz. 14 200 ming qilyapti. Necha oylik? Bunaqa mollarimizdan ko'p, xudo xolasa. Xudo xolasa serob, dehqonchilik. Telefon nomerlarimiz. Hop, 698 73 70. bo'ldi. Inshaalloh. Aka, savdoyingiz barakasini bersin, sog' bo'ling. Inshaalloh telefon qilishadi. Bir aka, bu mollarimiz necha puldan? 15,5 dan bor, kami bor. Necha oylik? 3-4 oylik bo'zaylar. Telefon nomerlarimizni aytib yuboramiz. Hop, 430 hop. 07 09. Manzil qayerda? Anjo ayrilishda. Bo'ldi aka, shu akamizga hammasidan a? Shu akamizga aloqaga chiqaverasizlar, molda serobgarchilik. Aka, necha oylik bular? 5 oylik. Necha pul deyapsiz bugungi bozor? Ikkovi ham novvos, ha? Bugun 18 noyabr kunga seshanba bozordamiz. Bo'zaychalar necha oylik dedingiz? 5 oylik. 5 oylik bo'zaychalarning narxlari. Shu. As. Xo'p. Bunisi nechi pul? 7,5 million kami bor, xonasi. Buchi? Bu novvoscha. 9 million kami bor. Bunisi-chi? Bu ham xonasi. Necha oylik bular privet? Buni 8 million kami bor. Monisi 7,5 million kami bor, buni 9 million kami bor, novvoscha. Bundan ko'p aka mollarimiz Ko'p, ana. ko'p, Telefon so'rab. nomeringizni aytib yuboring. Xo'p. Telefon nomer 91lik. Hop. 489 02 69. Kimga sutdan chiqib o'tga kerak, o'tga kirgan bo'zaychalar kerak bo'lsa, shu akamizga murojaat qilaverasiz. Manzil Telefon Andijon nomeri- shahar. Bo'ldi. Vodiy bo'ylab dastlabki bor. Xo'p.